Assalamu alaikum YouTube tomoshabinlari, hurmatli obunachilar, Biznes TV kanal kuzatuvchilari. Mana bugun Kasbi tumanidagi velosiped sotadigan va ta'mirlaydigan do'konga keldik. Hozir bu yerda velosiped narxlari bilan tanishamiz. Videoni oxirigacha kuzating. Mana qadr do'stlar, mana akamizdan hozir velosiped narxlari bilan tanishamiz, tushuntiradilar narx-navolarini. Birinci velosipedimiz qanaqa velosipeddir? Kama velosipedi. 550 mm deyamiz. Narxini kelishtirib beramiz yana. Kelishtirib beriladi. Apache 24. 650 mm. Philips 26 velosipedi, juda zo'r mustahkam velosiped. 800 ming deyamiz buni narxini. Mana bu Bonvi, yosh bolalarning sevimli velosipedi. Buning narxi 1 million. Mana shuna ko'rinishda. Saka diska 26 1 million 300 ming so'm deymiz. Hamma velosipedlarni o'zaroq kelishtiramiz. Velosipedlarimiz qarshi narxida, optim narxida. Bu Mustang velosipedimiz 26. Balonlari zo'ri 1 million 300 ming deymiz. Buni komplektida sumkasi bor, fonari bor. Narxlar kelishtirib beramiz narxlarni chotki qilib. Mana bu velosipedimiz taxlangan velosiped. 2 milyon bunun narxi. Fonarlari o'zgacha, signallari, signalizatsiya qo'yib beramiz. Orqaga stoplar qo'yib beramiz. Oqlovchilar bo'lsa, oqib ko'rsatayman. Tormoz bosganda yonadi. Tormoz bosganman. Kechasi ham naqa yonib yuradi. Hozir bu balonlari, bu ichidagi balonlarni 26 4 bu balon, ha? 26 4 shirok, ya. 9 ta skorostli velosiped. Hamma joy chotki taxlangan bu. Signalizatsiyasi ham bor buni. Teginsa chalib ketadi, kalit bilan qulflanadi, brilogi bor. Zakaz bilan ham ishlaymiz, если что. Kerak bo'lsa, именно bitta velosiped kerak bo'lsa, zakaz orqali ham olib kelib beramiz. Qadrli do'stlar, ehtiyot qismlari ham mavjud. O'zi xohlagan turdagi velosipedni shunga ta'mirlab, taxlatib olsa ham bo'ladi, kelishilgan narxlarda. Mana qadrli do'stlar, bolajonlar uchun mana detski velosipedlar, samokatlar, o'yinchoq 14 velosipedi. Samokatimiz katta bolalarni ham ko'taradi bemalol. Bu 16 velosipedimiz, juda chiroyli velosiped. Sifati ham juda sifatli narsa, balonlari qalin balonlari. Chiroyli ham, konkretni narsa, juda chiroyli narsa. Mana bu yangicha chiqdi. Mana bu velosipedimiz 20 razmerli, orqasida o'rindiqli. Bu yerda 5-chi sinflargacha bemalol minib yuriladi buni. 2 kishi, 2 kishi, 3 kishi, masalan, katta akasi bo'lsa, kichkina ukasini mindirib yurishi mumkin. Bular narxlarini aytdi. Narxlari 1 million 100 ming so'm bu velosipedimiz. Kelishtirib beramiz. Bunisichi? Mana bu 490 ming so'm. Endi narxlari sifatiga yarasha. Juda sifatli velosiped. Samokatchi? Samokatimiz 470 ming so'm. Hammasi narxin kelishtirib beramiz. 460 ming so'm mana bu velosipedimiz. Так, bu velosipedimiz Bars. Yosh bolalar uchun, ha? Yosh bolalar uchun. 2 yoshdan kattaroqlar uchun. Deta, nu 1.5 2 yosh. 170 ming so'm. Sifatli, ha? Sifati yaxshi narsa. Chotki narsacha. Mana bu velosipedimiz bor, keyin. Narsa, balonlariga alyumin joylari bor. Bu 190 ming so'm. Narxlar kelishtirib beramiz hamma narsani narxini. Tepadagilarchi? 180 ming so'm bu velosipedimiz. Bu balonlari kattaroq. Bu velosipedda. Qadrli do'stlar, ushbu do'konda velosiped ehtiyot qismlari ham mavjud, narxlari. Kanal nomidan kelsa, kelishtirib beriladi, ha? Albatta, hamma narsani narxini kelishtirib ham bu svetodiodlarimizni o'rnatib beramiz hamma narsani. Aksessuarlarimizni zo'rlar. Go'nchik velosipedlar uchun, endi marka velosipedlar uchun nimalar? Vilkalarimiz bor. Oddiy velosipedlar uchun anaqa svetodiodlar, montajlarni ham qilib beramiz. Kalpak, kamera, aparatlarimiz bor, har xil, 4 xil, 5 xil aparatlarimiz bor.
Çarklar harcılı. Ben konteyner gibi koyuladığın çarklar var. Şuna da geldi üçün. Kamerler, ruketke, trakçilerimiz. Amdaki naklikalarımız var ki gen. Velosipetler üçün. Kichkina naklikalar. Mekanizmlarni ham remont qilib beramiz. Yangisini ham hammasini nastroyka qilib beramiz. Kraskalarimiz mana, har xil kraskalar. Kraska xizmati ham bor. Beramiz. Qadr do'stlar, velosipedlar uchun hamma ehtiyot qismlari mavjud ushbu do'konda. Hammasi topiladi, ishqilar. Hammasi topiladi. Innovatsiya velosipedlar uchun, boshqacha velosipedlar uchun. Bize plastik yem işleyemez. Plastik artık. Kule ilgileri şu. Sağda kılmıyor. İgarla harkıl. Hem de kadar sıfatlı, zaretke oladigen, zaretke lanıp işleyedigen fenerlerimiz var harkıl. Zorları var. Yani bu signalizasyamız velosiped için. Hem de kadar pultli. Kudu maşinden pultu değil pult. Bu kanaka signalizasyon. Digib ketsa ovoz chiqadi. Ha, velosiped qimirlaganda frazi ovoz chiqadi. Uni ko'rsatamiz hozir. Da? Tak, bizning magazinimizda hozir aksiya ketyapti. Aksiya ishtirokchilari uchun, g'oliblar uchun hamnaqa fonar sovg'a qilamiz. Fonarimiz zaryadkali. Signali ham bor, 5 xil. Zaryadkiga qo'yiladi, Android zaryadkiga, zaryadkiga qo'yilib signal ishlaydi. Agar bizning g'olibimiz bu fonarda olmasdan boshqa ehtiyot qismlarga ham almashtirish imtiyozi bor. Shu narxda, shu narxga mana 45 ming so'mgacha xohlagan ehtiyot qismini olishi mumkin. Olib bo'lmas. Mana qadrli do'stlar. Qadrli do'stlar, bolajonlar uchun mana bu turdagi buni Hadinok, Hadinokimiz bor. Buni 320 ming so'm turadi bu Hadinokimiz. Narxini kelishtirib beramiz. Juda mustahkam hadumoq bu. Rigirovkali, baland pastiga. O'yinchoq anovlar ham o'ragan, mashinalar. Samokatlarimiz bor. Mana mashinacha elektron bo'lgan. Juda sifatli narsa. Mexanikki surib yuriladigan. Ha, surib yuriladigan. Qo'lchalarimiz bor. Kattasi 120 ming so'm, kichkinasi 100 ming so'm. Yana kelishtirib beramiz narxini avzonlashtirib. Velosipedni taxlaganmiz, hamma joylarini, skorostlarini 900lik qilganmiz, signalizatsiya qo'yganmiz. Tak, orqasiga unaqa stoplar qo'yganmiz, tormoz bo'lsa yonadi. I amortizator, igari ham amortizator qilingan. Bunlar sana hemen velosipedga qilsa bo'ladi, faqat mana shunaqa endi marka velosipedlarga. I buni signalizatsiyasi bor. Bunaqa bo'ldi. Urilganda chaladi. Buni hamma velosipedga qo'ysa bo'ladi bu narsani. O'zlar o'rnatib ham berasizlar, shuni. Hammasini o'rnatib, chiroyli qilib beramiz.